Assalomu alaykum. Abturent bilan suhbat ko'rsatuvning navbatdagi soni va bu galgi mehmonimiz Kamron. O'zbekiston va Amerika o'rtasidagi qandaydir bir lokomotiv vazifasini bajarayotgani haqida o'ylash menga yoqyapti, to'g'risi. Va eng qizig'i borki, u tilni hatto suv qilib ichib olganlar ham bor, bizning tengdoshlarimiz, sizning tengdoshlaringiz. To'g'ri. Lekin ularda aniq bir konkret plan yo'q deb o'ylayman men ko'pchilikda. Du universitetlar bo'ladi-ku. Shunda turib hamma narsani tashlab boshqa maqsad qo'yishiga. Bo'ldi, ota-onasi sizni kuzatyapti va yo'q deyapti. Deylik, qizini Toshkentga o'qishga jo'natmayapti. Qachondir qiziz bo'lganda uni o'qishga jo'natamiz. Deylik, Amerikaga. To'g'risini aytsam, endi gapni boshlab qo'ydingiz, buni isbotlashingiz kerak. Xo'p, mana qizlar ham sizni tomosha qilyapti. Nima uchun sizning fikringiz to'g'ri? Ular nima uchun sizning fikringizni to'g'ri deb bilish kerak? Oilada juda ham ko'p farzand bo'lishgan va bir o'zi ham bakalavrni Hindistonda o'qib, magistraturani Amerikada o'qib, hozir Amerikada ishlaydi. Assalomu alaykum. Abturent bilan suhbat ko'rsatuvning navbatdagi soni va bu galgi mehmonimiz Kamron. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Men ham xursandman. Ochig'i sizni taklif qilish qiyin bo'lmadi. Chunki gapiradigan gaplarim juda ham ko'p deyapsiz va bugun biz sizni eshitishga tayyormiz. Kamron, qanday bo'lyapti o'qish? O'qish Xudoga shukr, yaxshi bo'lyapti. Hozirgi kunda 2 oydan beri Target International Schoolda o'qiyotgan bo'lsam, o'zimda ancha katta o'zgarishlarni his qildim. Oldingidan ancha o'sish bor. Keling, dastlab o'z haqingizda qisqacha ma'lumot bersangiz. Xo'sh, kim Kamron? Mening ismim Kamron. Hozirda 16 yoshman. Familiyam Zarifov. Va ayni damda Targetda o'qiyapsiz. Ayni damda shu Target International Schoolda o'qiyapman. Xo'p, nima uchun? Chet elga ketish uchun. Ya'ni Amerikaga ketish uchun hozirgi kunda ingliz tili va matematikani qattiq tayyorgarlik olib boryapman. Ochig'i bunga bu balki stereotip yoki yo'q, bilmayman, lekin bunga o'zim ham juda qattiq ishonyapman. Target xususiy maktabi va uning qoshidagi barcha o'sha o'quv markazlari ham hatto O'zbekiston va Amerika o'rtasidagi qandaydir bir lokomotiv vazifasini bajarayotgani haqida o'ylash menga yoqyapti, to'g'risi. Va chunki kimni taklif qilsak, maqsadingiz nima deganda Amerika deyapti va ular Targetda o'qiyapti. Vaholanki, bu juda ham ajoyib. To'g'ri. Xo'p. Ayni damda o'qishlar qanday bo'lyapti? Hozirda asosan eng ko'p ingliz tiliga ko'p urg'u beryapman. 5 yoki 6 oydan keyin, xudo xolasa, IELTS topshirmoqchiman. IELTS topshirgandan keyin sekin SAT sertifikatini imtihoniga tayyorgarlik ko'raman. Hozirda faqat ingliz tili faniga kuchli urg'u berganman. Keyinchalik matematikaga bor kuchimni qarataman. Demak, shu Amerikaga ketmaguningizcha faqat shuni o'qiysiz, to'g'rimi? Ha. Ya'ni o'zingiz uchun qanaqadir deadline qo'yganmisiz? Mana shu sanagacha men ingliz tilidan o'sha bo'ldi, qo'limni ko'tarishim kerak, ya'ni men buni o'rganib bo'ldim deyishim kerak degan deadline bormi sizda? Ha, to'g'risini aytsam, qo'yganman. Mana hisob-kitoblarimga ko'ra, sentabr oylariga kelib, IELTS imtihonini topshiraman va 3 oy davomida, 3 oy uzog'i 4 oy davomida SAT sertifikat imtihoniga tayyorgarlik ko'rib, yanvargacha SAT sertifikatini ham olish niyatim bor va ikkita sertifikat orqali qishki semestrda Amerikaga ketish uchun hujjatlarni topshirmoqchiman. Bu yaxshi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, o'zi deadline qo'yish yaxshi, chunki shunga qarab harakat ham oshadi. Agar o'zingizni to'liq qo'yib yuborsangiz, lallayib yuraverasiz degan xalq tilida. To'g'ri. Xo'p, deadline faqat o'qishga qo'yasizmi yoki umuman boshqa holatlarda ham o'zingizga qanaqadir bir chegaralar qo'yasizmi? To'g'risini aytsam, har bir narsada reja va deadline bo'lish kerak. Reja va deadline bo'lganda har bir o'ylagan niyat va maqsadlar amalga oshadi deb o'ylayman. Qaysi sport turlariga qiziqasiz? Hozirda MMA sporti bilan shug'ullanaman. Bunga yoshligimdan qiziqqanman. Uydagilarim qiziqtirishgan va hozirda 4 yildan beri shu sportga qatnashib kelyapman. Ya'ni bu savolni so'raganimning sababi ana siz o'qiyotgan joyda, ya'ni Target maktabida o'quvchini o'zi qiziqqan sohasiga, ya'ni o'sha sport turiga aytmoqchi bo'lganim, shug'ullanishiga qanaqadir imkoniyat bormi? Masalan, sizda bormi shunaqa imkoniyat?
target maktabida demoqchisiz, to'g'rimi? Deylik, MMA uchun qandaydir bir pavilyonlar bormi? Target maktabida. Hozirda target maktabida lekin unaqa joylar, maydonlar yo'q, lekin targetning house'ida shug'ullanish uchun yetarli imkoniyatlar mavjud. Aynen, aynen şu yoqtirgan sport turizm bilan shug'ullanish uchun. Yaxshi. Demak, maktabda ham bo'lishni xohlaysiz. Chunki siz u sohani yoqtirasiz. To'g'ri, yoqtirganim uchun bunga qo'shilaman. Zo'r. Bundan tashqari yana nimalarga qiziqasiz? Hozirgi kunda asosiy maqsad ingliz tili va matematikani o'rganish. Bo'ldi, qolganini yig'ishtirdim. Qolgani hozircha to'xtab turibdi. Eng muhim maqsad hozircha shu. Buni so'rayotganim sababi har bir shaxsni shaxsiyati ham bo'ladi. Ya'ni bu deganim hozir sizni tengdoshlaringiz sizni kuzatib turishadi. Qani bu insonning shaxsiyati o'zi qanaqa ekan? Maqsadlarini mana qo'ydi, maqsadlari zo'r, gap bo'lishi mumkin emas. O'zini shaxsiyati qanaqa degan savollar tug'iladi. O'shaning uchun deylik, огромный dedi. Shunaqa so'rashga harakat qilyapman. Va bundan tashqari deylik, ingliz tilini bildik, juda ham muhimligini. Undan tashqari aynan til o'rganish uchun nimalar muhim deb o'ylaysiz sizga? Aynan til o'rganish uchun. Aynan til o'rganish uchun hozirgi kunda inglizcha kinolar ko'p yoshda ko'ryapti. Meni fikrimcha, inglizcha kinolar, inglizcha videolar ko'rganlar ko'rib tushunish bu ingliz tilini o'rganish salohiyatini oshiradi. Bu demak sizga turtki bo'lishi mumkin qanaqadir demoqchisiz. Bilasizmi? Siz hozir til o'rganish jarayonidasiz va eng qizig'i borki, u tilni hatto suv qilib ichib olganlar ham bor, bizning tengdoshlarimiz, sizning tengdoshlaringiz. To'g'ri. Lekin ularda aniq bir konkret plan yo'q deb o'ylayman men ko'pchilikda. Bunga qanday qaraysiz? Ya'ni qanday qilib ular tilni bilishadi, lekin bundan foydalanishmayapti? Bu axir qandaydir bir imkoniyatlar eshigi-ku ingliz tili. To'g'ri. Ingliz tili imkoniyatlar eshigi deb hisoblanadi hozirda. Balkim shunaqa insonlar bordir, ingliz tilini meni yoshimda kirib ham suv qilib ichib olganlar bordir. Ularda nimadir kamchilik, oilaviy sharoit yoki qanaqadir muhit, nimadir sababchi bo'lganlik sababli ular kuchli reja qilishmagan deb o'ylayman. Ya'ni men doim shuni o'ylayman, deylik o'sha IELTS xalqaro imtihonidan juda ham yuqori ball olishgan. Lekin qayerdagi bir o'zini viloyatidagi bir du universitetlar bo'ladi-ku, namdu, samdu, yana shu yerda ingliz o'qib yurishadi. Juda ham g'alati, ya'ni u IELTS natija bilan bundan ham kattaroq maqsadlarni amalga oshirsa bo'lar demoqchiman. Ya'ni ularga siz nima deya olasiz? Shunda turib hamma narsani tashlab boshqa maqsad qo'yishiga. Bir tarafdan olib qaraganda, ularni ham to'g'ri tushunish kerak deb o'ylayman, chunki ularni meni fikrimcha ularni ota-onasi to'sqinlik qilishi mumkin. Chet elda o'qishga yoki Amerikada o'qishga, Toshkentda o'qishga to'sqinlik qilishi mumkin. Chunki ayrimlar bor, yagona farzand, o'z ota-onasiga qarash kerak va ota-onasining yonida bo'lish kerak. Ayrimlar bor, qiz bola bo'lganligi sababli chet el davlatlariga chiqmasdan o'zini shahrida oddiy institutlarda o'qib yurishdi. Va sizningcha bu to'g'ri? Ayrim hollarda to'g'ri, agar imkoniyat to'g'ri imkoniyat bo'lsa, ota-onasi hammasiga rozi bo'lsa, o'zida xohish bo'lsa, maqsad qo'yib borgan yaxshi o'qishga. Bo'ldi, ota-onasi sizni kuzatyapti va yo'q deyapti. Deylik, qizini Toshkentga o'qishga jo'natmayapti. Nima degan bo'lardingiz? Uni oldin o'ziga savol beraylik. Qachondir qiziq bo'lganda uni o'qishga jo'natamiz? Deylik, Amerikaga. To'g'risini aytsam, qizimni agar kelajakda o'qishga yubormasam, chet elda menimcha o'g'il bolalar borgani ma'qul, chunki qiz bola endi shahardan chiqmagani, mahallada yurgani ma'qul. Juda ajoyib. Endi gapni boshlab qo'ydingiz, buni isbotlashingiz kerak. Xo'p, mana qizlar ham sizni tomosha qilyapti. Nima uchun sizning fikringiz to'g'ri? Ular nima uchun sizning fikringizni to'g'ri deb bilish kerak? Fikrimcha o'g'il bolalar ko'p holda o'zlarini himoya qila oladi va har qanday turli xil qiyinchiliklardan qiz bolalarga nisbatan chiqib ketishlari oson bo'ladi. Qiz bolalar esa shuning teskarisi deb aytsam ma'qulroq.
Va hattoki bu gapingizni haqorat sifatida qabul qiladigan qiz bolalar ham bor. Buni bilaman. To'g'ri. Chunki men aytmoqchi bo'lganim, shunday qizlarni ham taniyman hatto. O'sha Angliyada, Amerikada o'qib, o'zi va hatto mana sizga misol keltirishim mumkin, Amerika ovozida ishlaydigan Navbahor Imamova degani bor. Oilada juda ham ko'p farzand bo'lishgan va bir o'zi ham bakalavrni Hindistonda o'qib, magistraturani Amerikada o'qib, hozir Amerikada ishlaydi. U ota-onasining yordamisiz o'zi mana shu narsaga erishgan. Demak, odam qilgan ishni odam qiladi. To'g'ri, qilish mumkin. Menimcha bunday vaziyatlar ko'p holda farzandlarning ota-onasiga bog'liq deb o'ylayman. Demak, ota-onaga bog'liq, ota-ona qila olasan desa qila oladi, qila olmaysan desa qila olmaydi. Ota-ona to'g'rog'i, fikrimni to'g'ri yetkazib bera olmadim menimcha. Ota-ona birinchi navbatda qo'llab-quvvatlash kerak bergan, qo'ygan maqsadiga farzandini. Undan keyin farzand shunga yarasha ishonch olib harakat qiladi. Agar ota-onasi farzandiga nisbatan nimadir ish qilishiga ishonchi bo'lmasa, ishonch komil bo'lmasa, farzandining harakati pasay-pasay boraveradi deb o'ylayman. O'sha demak, sizda ham qachondir o'qish davomida bo'lganmi shu pastga qarab sho'ng'ish, ya'ni hamma narsani tashlab o'qimaslik qaroriga kelgan darajagacha borganmi biron narsa? To'g'risini aytsam, unaqa vaziyat bo'lmagan, chunki har doim dadamlar meni qo'llab-quvvatlab kelgan, har doim o'qishimga, yaxshi yurishimga, o'zim aniq qilishimga hammasiga yordam berib, qo'llab-quvvatlab kelgan. Bu yordami menga katta motivatsiya bag'ishlagan. Bu ajoyib va men juda ham xohlayman hammaning ota-onasi mana shunday o'z farzandiga delik motivatsiya bo'lib bera oladigan darajada bo'lishini. Va Kamron, keyingi savol. Nima uchun Amerika? Chunki Amerikada hamma sharoit bor. Bu menimcha Angliyada ham bor. To'g'ri, Angliyada ham bor. Lekin meni maqsadim Amerikada. O'sha savol, nima uchun Amerika? Chunki Amerikada tanishlar bor. Ko'p do'stlarim ham Amerikani maqsad qilishgan. Ular bilan birga ketib, birga o'qimoqchiman. Bu yaxshi, bir tomonlama. Birgalikda. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, agar bu yerda hozir o'qib turgan do'stlaringiz bilan birgalikda yoki umuman do'stlar bilan birgalikda bitta joyda o'qib ayniqsa va o'zaro keyinchalik ham aloqalar o'rnatilib qolinishi va keyingi rejalarda o'sha munosabatlar bo'lishi, bu menimcha tabiiy va plus katta to'g'ri. Lekin ularning hammasi ham keta olmasligi haqiqat. Xo'p, keta olmasiz-chi? Bu holatda ham o'ylab ko'rdim. Agar harakat qilsam, hammasi yaxshi bo'lsa. Bu aniq. O'sha, ya'ni hammasi yaxshi bo'ladi degani, siz Amerikaga ketmasangiz ham bu bo'ldi, tugadi hayot degani emas. Yoki yana bir marta urinib ko'rish yo'li bor yoki shu yerda o'qish, qaysi birini tanlaysiz? Men yana bir marta urinib ko'rgan bo'lardim. Lekin hozir to'g'risini aytsam, vaqtim bor. Hozir 9-chi sinf bo'lishimga qaramasdan, hamma sertifikatni shu yilning oxirigacha to'liq tugatmoqchiman va chet el institutiga topshirib ko'rmoqchiman. Hali attestat olmagan bo'lsam ham, 11-chi sinfni bitirmagan bo'lsam ham, Amerikada ishim bo'yicha attestat bo'lish shart emas ekan. Bilim institutga kirishga bilimi yetsa, topshirish mumkin ekan va kirish ehtimoli ham bo'lar ekan. Sababli hozir 2 yil vaqtim bor. Bu yil xudo xolisa aniq kiraman, xudo xolisa. Bo'lmasa keyingi yil. Men sizni bir anaqada eslab qoladim, ya'ni targetda case study bo'ladi va o'shanda siz bir jamoada safida qatnashgansiz va unda ya'ni hisob-kitob bo'yicha, ya'ni financial manager vazifasini o'taganman. Bo'lgansiz. Bu sizga shunaqa qilish buyurilganmi yoki buni o'zingiz qiziqib o'sha anaqani olganmisiz yo'nalish? Ana o'sha musobaqada. Bu financial sohasi men qiziqtirgan soha, chunki yoshligimdan matematika sohasini yoqtirganim sababli shu sohani tanlashga qaror qildim. Chunki har bir biznes boshlashdan oldin, biznes plan tuzishdan oldin birinchi bo'lib financial
tuzilgan planlar mukammal bo'lishi kerak. Agar financial tuzilgan planlar mukammal bo'lmasa, u biznes ko'tarilmasdan quliydi deb o'ylayman. Siz o'zingiz biznes qilish niyatingiz bormi, qanaqa? Albatta. Qanaqa? Xudo xolasa Amerikada o'qib kelsam, O'zbekistonga kelib biznes ochaman. Menimcha chetellik mollarni, chetildagi mollarni O'zbekistonga eksport qilish niyatim bor hozircha. Shuni o'ylab qo'yganman. Buning uchun magistraturani ham o'qish kerakmi, nima deb o'ylaysiz? Mening fikrimcha, magistraturani o'qish shart emas, chunki 4 yil institutda o'qigandan keyin ham chet elda o'qigandan keyin dunyo qarashi o'sadi va ancha kerakli ma'lumotlarga ega bo'lamiz, bilim olamiz. Shu ma'lumotlar va bilimlar hayotimizga yetadi deb o'ylayman. Ya men bunga qarshiman. Menimcha hech bir bilim bizga yetmaydi. Bilim orqasida davom etishimiz kerak. Va hozir bitta savol bor. Bitta savol bor. Ya'ni O'zbekistonga qaytaman deyapsiz. Bunga bizni ishontiringchi, ya'ni O'zbekiston siz Amerikada qolib ketmasligingizga 3 ta sabab aytingchi. Birinchi sabab shuki, hamma qarindoshlarim, ota-onam, ukam, singlim hammasi O'zbekistonda. Sababli 4 yil Amerikada o'qib, xudo xolasa qaytib kelaman. Bu birinchi sabab. Deylik ishlaringiz yurishib ketsa va ularni ham olib ketsangiz Amerikaga. Yo'q, ular menimcha rozi bo'lishmaydi deb o'ylayman. Chunki rozi bo'lsa, o'qib ketasiz lekin. Buni o'ylab ko'rmaganman lekin, to'g'risi. Ikkinchisi. Ikkinchi sababi ko'p do'stlarim shu yerda. Ular to'g'ri hozirgi do'stlarim bilan o'qiyapman Target International School'da. Ular ham qaytib kelish niyati bor. Ularning ham yurda o'rganib, bilim olib O'zbekistonda biznes ochmoqchi hammasi. Maqsadlarimiz bir xil. Shuni hammasini O'zbekistonda qilmoqchimiz. Va uchinchisi? Uchinchisi O'zbekiston rivojlanishiga hissa qo'shish. Lekin bilasizmi, Otabek Mahkamov keldi yaqinda Targ'ga. Va u ham aytibdi, men Amerikada turib, O'zbekistondagilardan da ko'proq hissa qo'shaman. O'zbekistonga deyapti. Bu gapni eslayman. Va bu to'g'ri bir tomondan. Hozir aytyapsiz, men vatanga qaytishimdan maqsad O'zbekiston rivojiga hissa qo'shish deyapsiz. Lekin ular O'zbekistonning sababi. Ikkinchi sababi. Tushunarli. Asosiy ikkitasini aytdim. Yaxshi. O'zi nima deb o'ylaysiz? Kimlar magistraturani o'qishi kerak? Va nima uchun? Menimcha, biznes sohasiga biznes qilmoqchi bo'lganlar, kelajakda biznesmen bo'lganlar magistratura sohasini o'qisa bo'ladi. Menimcha ortiqcha deb o'ylayman. Yo'q, o'zi umuman buni tushunib, savol. Yo'q, ortiqcha deb o'ylayman. Keyin siyosiy ishlar bo'yicha shug'ullanadigan insonlar, masalan, shifokorlik bilan shug'ullanadigan insonlar, boshqa aniq fanlar bilan asosida bilim olgan insonlar, ya'ni o'qishi maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Ularning sohasi qiyinroq, ularning sohasiga ko'proq bilim kerak. To'g'ri. Ular o'qish kerak, to'g'ri. Marketing nomini qanaqa deb o'ylaysiz biznesni? Hozirgi kunda biznesda asosiy tayanchi marketing deb o'ylayman. Marketing tufayli bizneslar rivoj topyapti. Endi savolni aniqlashtiramiz. Siz kelajakda ochmoqchi bo'lgan biznesda marketing o'rni qanday bo'ladi? Agar biznes ochsam, to'g'ri, birinchi bo'lib biznes ochilganda marketingdan boshlanadi. Men ham o'z biznesimni ochganimda marketologlarga murojaat qilaman. Xo'p. Amerikaga to'g'ridan-to'g'ri ketishni iloji topilmagan taqdirda Yevropani trampolin sifatida foydalanib ketsa bo'ladi. Buni ko'pchilik qilishyapti, ya'ni Polshaga ketishadi, keyin u yoqqa Amerika bo'lib. Va viza masalasida ham boshqa xitoylik yo'llarni topishyapti. To'g'ri. Siz o'ylab qo'ygan rejalaringiz bormi? Misol, buni so'qishmasa bunisi degandek. Men o'ylashimcha, bunaqa muammo bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Chunki hamma narsamni taxlab qo'ygandan keyin hujjatlarni
bergandan keyin sertifikatlarni ham hammasini ko'rsatgandan keyin unaqa muammolar bo'lmaydi deb o'ylayman. Siz tomosha qilishyapti va menga konkret aytchi, nimalar kerak menga Amerikaga ketishim kerak desa, nima degan bo'lardingiz? Amerikaga ketish uchun birinchi navbatda tilni bilish kerak, ingliz tilini. Amerikaga institutlarda grantda o'qish uchun avvalambor SAT sertifikatini qo'lga kiritish kerak, ya'ni 1300 balldan oshirsa top 100talik, top 500talikka kirgan universitetlar grant asosida qabul qilinishi mumkin. Asosiy shu ikkita sertifikat va ketish uchun pul. Pul. Va hatto sizda SAT 1500 bo'lsa ham sizga pul kerak, to'g'rimi? 1500 bo'lsa ham to'g'ri, endi u yerga borish uchun ham pul kerak. Borgandan sirasi o'qib, sirasi ishlab keta olmaymiz. Boshda yashashga, qulishga, mayda chuda narsalarga ham pul kerak bo'ladi. Bilasizmi, orzu qilish juda oson-da. To'g'ri. Bizni tomosha qilayotganlar orasida ham bo'lishi mumkin. Amerikaga ketaman deb orzu qilish juda ham oson, lekin ularni aynan o'sha orzusini maqsadga aylantira olmasligiga asosiy sabab bu doim pulga borib taqaladi. Ko'pincha ko'p hollarda shunday. Ya'ni Amerika desa, "Vau, katta pul kerak ketish uchun" degan stereotip, bu aniq ayta olaman, shunaqa narsa bor. Boymisiz? Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, siz o'sha pul kerak deb o'ylamaydiganlar qatoridanmisiz? Pulmi, bo'ldi, muammo yo'q, beraveraman degandek. Ya'ni shundan kelib chiqib ular xulosa qilishi mumkin. Yo'q. Ketgan odamlardan, ketgan tanishlarimdan so'rab, Amerika ketish bo'yicha boshda men ham ma'lumotlar yig'dim. Amerika ketish uchun boshlang'ich summa 10.000 dollar, 15.000 dollar bo'lish kerak ekan. Boshda 2 yoki 3 oyda Amerika holatiga tushib olish uchun, o'qishga kirib, yotoqxonaga joylashib, ishga kirib olish uchun boshlang'ich pul. Keyin u pul sekin-sekin qaytib kela boshlaydi ishlagandan keyin. U yerda oyliklar qimmat, oyliklar ko'p, ko'p miqdorda beriladi. Boshqa oziq ovqatlar, boshqa inson uchun talab qilinadigan narsalar narxi past oylikka nisbatan. Oylikka nisbatan pastda. Ham grantda o'qib, ham oylik olib bemalol O'zbekistonga, uydagilarga, ya'ni ota-onasiga har oy pul jo'natish imkoniyati bo'ladi. O'zidan orttirib. Keling, shu joyda ko'p deylik auditoriyada aytilmaydigan bir sekretni bo'lishamiz. Ya'ni pul kerak, bu to'g'ri. Amerikaga ketish uchun ham katta pul kerak. Garchi siz qoyillatib qo'ygan bo'lsangiz ham, ingliz tilini, SAT'ni baribir boshlang'ich pul kerak bo'ladi. To'g'ri. Lekin agar sizda pul bo'lmasa, bu siz keta olmaysiz degani emas. Ya'ni boshqa yo'lini topsa bo'ladi. Deylik, ta'lim uchun investitsiya bo'lgan yaxshi investitsiya deyshadi. Balki sizning dadangiz pul to'lolmas, lekin siz kimdir orqali bu narsani qilib, keyinchalik bu investitsiyani qaytarish iloji borligi uchun ham siz bunga tavakkal qilishingiz mumkin, to'g'rimi? To'g'ri, sizning gapingizga qo'shilaman. Boshida kimdandir pul olib ketgandan keyin 2-3 oydan keyin ishlab qaytarish imkoniyati bo'ladi bari. O'zidan o'ziga ishlatgan puldan oyligidan yana ancha ortadi. Ota-onasiga yoki boshqaga berish imkoniyati bo'ladi. Va men hatto shunaqa tadbirkorlarni taniyman. Qani o'sha qoyillatgan bolalar deb izlab yurishadi. Ya'ni Alistan yaxshi ball olib, SAT'dan yaxshi ball olib, top 1 100talik universitetga kirib bersangiz, mayli sizda 1 tiyin pulingiz yo'qdir, lekin kirib bersangiz, shunaqa tadbirkorlar ham borki, sen menda ishlaysan, men seni o'qishingni moliyalashtiraman kelib. Shunaqa shartnoma asosida ham. To'g'ri. Demak, sizni bemalol o'sha Amerikaga borish orzuingiz ham ushaladi, kelib bu yerda tayyor ishingiz ham bo'ladi. Hammasi o'sha ko'ngildagidek deydi. Ya'ni ilojini qilsa bo'ladi do'stlar, hech qanaqa bir muammo qiladigan joy yo'q, hamma narsa pulga borib taqalmaydi. Taqaladigan narsa sizning harakatingiz va o'lchovingiz. Maqsadni qo'ying, olg'a bosing. Sizga esa omad. Umuman gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat. Shu Amerika qo'ydingizmi bo'ldi, shunga bosing, qanday qilib bo'lsa ham. Chunki aynan mana shu maqsadga erishganingizdan keyin siz nima desa bo'ladi, bir Xitoy devoridan o'tib olgan bo'lasiz. U yog'i juda ham oson kechishiga ishonaman. Men ham shuni kutyapman. Katta rahmat, maqsadingizga yeting. Suhbatga chaqirdingiz.